Eng крутой lar. Obuna bo'lib, layk bosganlargacha. Obuna bo'lib layk bosganlarga bitta Dag'istonasiga hadiyasi bor. Gap. Bonus emas, hadiyasi bo'ladi. Tamom. Bizni man aksiya, aksiya deysizlar, qani aksiya? Mana Abdulaziz xon endi hamma парочка lar aksiya deydida. Ha. Парочка larga emas, siz qachondan beri qilingilar aksiya deydi. Hamma qilingilarga aksiya. Mana shu barcha mana Aksiya. Birinchi mana. Mana shu qalinligini ko'ringlar mana. Bu ham holva. Mana qalinligini ko'ringlar. 30 mana Abdulaziz Bular xon mana. hammasi nechinchi Ko'zeli. kungacha? Xudo xohlasa 15 kungacha. Yo. 15 oz. 15 oz. 29 avgustgacha amal qiladi. Olganlar olsin. Bo'ldi. 29 avgustgacha mana shu barcha turdagi qalingilarga Ko'rsat. aksiya mana. Ko'rsating mana. 27D 3D deydigan mana eng ko'rsa Bu mana. manunga yami? Bu manunga ham aksiyami? Unga ham aksiya, Abdulaziz xon. Mana uni qarani. Voy voy. Abdulaziz xon. Xo'p, nechi pul aksiya? Pulini ayting, aka. Mana Ko'p gapirma. 350 ming so'mda Abdulaziz xon aksiyaga mana shu eng o'sha paxtali ip, eng trenddagi zo'r haytagi degan 350 ming so'm. 1 metrga? 1 metr 350 1 ming. metri 350 Kvadrat ming so'm. emas, metri. Hop, mana chekkasi кожа li, mana qalin eng o'sha trenddagilarimiz. Hop, bularimiz, Abdulaziz xon, hozir kun 485 ming sotilibdi. 380 ming so'mda aksiya qilib beraman bularni. Vo. Bizga подписка bo'lganlarga. Mashiya? Ha. Mana o'limiz 380 ming. Abdulaziz xon, bu ham 350 ming so'm aksiya. Sevessaga 300 ming so'm aksiya. Abdulaziz xon, mana 350 ming so'mdan mana masjidlarga soladigan mana qalin eng zich, mana tagi ko'rinmaydi, mana qayirsangiz ham mana. To'xta.